Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam g'iybatdan juda ham ko'p qaytardilar. Imom Muslimda kelgan bir hadisda g'iybatni nima ekanligini tushuntirdilar. Bugun mana shuni biz bilib olaylik, azizlar. Rasulimiz alayhissalom aytdilarki: "Atadruna mal g'iyba?" dedilar. G'iybat nima ekanligini bilasizlarmi, dedilar. Mana shu savolni beryaptilar sahobalarga. G'iybat nima, bilasizlarmi, deyodilar. "Allohu va rasuluhu a'lam", dedilar sahobalar. Alloh va uni rasuli bizdan biluvchiroqdir, deyodilar. Rasulimiz alayhissalotu vassalam aytdilarki: "G'iybat zikruka axoka bima yakrahu." G'iybat bu bir birodaringizga aytsangiz, shu eshitsa, shu gapdan xafa bo'ladigan gap bo'lsaki, bu g'iybat. O'zini yuziga aytsangiz, xafa bo'lib qoladi. Mana shu g'iybat, dedilar. Shunda sahobalar aytdilarki: "Afaroayta in kana fi axi ma aqul?" Agar biz gapirayotgan gap o'sha birodarimizda bo'lsachi? Mana shu bizda bor, azizlar, bilasizlarmi? G'iybat qilayotganda mana juda ko'pchilik, e'tibor beringlar, Allohdan qo'rqadiganlar, mana shunaqa mav'iza eshitganlar, ozgina bo'lsa ham insof, taqvoda turgan odam g'iybat boshlanganda birodarlarga aytadiki: "Ya, g'iybat qilmaylik", deydi. "Qo'yinglar, g'iybat qilmaylik, g'iybat yomon narsa ekan, o'lgan go'shtni yeyish bilan barobar ekan", desa, nima deydi haligi g'iybat qilayotgan odam? "Biz g'iybat qilmayapmiz, haqiqatni aytyapmiz", deydi. "Uni sifatini aytyapmiz", deydi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam shuni aytyaptilarki: "In kana fihi ma taqulu faqad ig'tabta." Agar unda bor narsani gapirayotgan bo'lsangiz, siz uni g'iybat qilibsiz. "Va illam yakun fihi ma taqulu faqad bahatta." Agar siz unda yo'q narsani gapirayotgan bo'lsangiz, unda siz unga bo'xton qilibsiz, dedilar. Bor narsani gapirish g'iybat ekan, azizlar. Yo'g'ini gapirish bu bo'xton, tuhmat ekan. Bahonamiz yo'q ekan.